kunlardan bir kuni oysha onamiz uxlab yotgan paytda rasululloh sollallohu alayhi vasallam asta sekini sekin kiyinib qo'liga oyoq kiyimni oladida so'ngra eshikdan chiqib sekin eshik yopib chiqib ketadi hattoki osha onamiz bezovta qilmaydi bu narsani oysha onamiz ko'rib turli turli gumonga boradi shunda sabr bardosh berolmasdan rasululloh sallallohu alayhi vasallam orqasidan chiqadi shu chiqib tursam oysha onamiz baqiy maqabarasa qabriga borib turib qo'lini ko'tarib duo qiladi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam duo qilib butgach endi burilsa oysha onamiz buni ko'rib shunday burilib yug'urib uyga kirib ketadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyga kirgach qarasa oysha onamiz yotgan bo'ladi lekin nafasi <laughs> deb o'ynayotgan bo'ladi shunda rasululloh alayhi vasallam aytadiki ya aisha yay oysha ey oysha nima nafasiniz o'ynayapti og'riyapsizmi kasalmisiz deganda oysha onamiz la degan yo'q uxlayapman xotir qilmang dedi shunda rasululloh sollallohu alayhi vassallamya oyishae oysha xabar bering agar siz aytmasangiz nima bo'lganligini menga hamma narsani bilib turgan ko'rib turgan biluvchi zot menga xabar beradi deganda de, oysha onamiz aytdiki yo rasululloh har xil gumonlarga bordim mendan chiqib bironta bir ayollor ayolini oldiga ketdimikin deb qizg'andim deganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'li bilan nuqiydi nuqib turib ey oyisha men sizga zulm beradi deb o'yladingizmi deb osha onamizga tanbeh beradi shunda oysha onamiz mana shu joydan dars oling shunda osha onamiz qaradi o'zini xatokarligini bildi noto'g'ri qilganligini bildi bilib turib shunda mavzuni ya'ni temani o'zgartiradi Ay, aytadiki yo rasululloh hozir sizni baqiyni oldida qabriston oldida duo qilganligingizni ko'rdim nima deb so'radingiz nima deb duo qildingiz nima sababdan bordigiz deb qarang mavzuni o'zgartirmoqchi bo'ldi ko'ryapsizmi oysha onamiz qanaqa aqlli ayol bo'lgan